boyligimiz mana shu yerda bizda. O'zingiz Toshkent qazisini bilasiz. Otmas toy go'shi deymiz. Ishlagan pulimni hammasini uyga jo'natib olmaganman-da. 10 yildan beri qilgan mehnatim, mana shu qurgan uyim, korxonam, mana shu asbob-uskunalar. Shu bizni o'zbeklarni ko'cha supuradigan odam deb tanimasin-da. Moskva do'konlarida o'zbek tilida halol luqma yorliqli qazilar sotilmoqda. Biz uning ishlab chiqaruvchisini topib, suhbatlashishga muvaffaq bo'ldik. Sholkova tumanidagi uy sexda bo'lib, tadbirkor Ikromjon Berdiyev bilan tanishdik. U o'zining muhojirlik tarixini gapirib berdi. Ishlagan pulimni hammasini uyga jo'natib olmaganman-da. Masalan, ro'zg'orga yarashasini jo'natib, qolganini shu yerda jamlab, bitta Nexia mashinasini sotib olganman. O'sha payt keyin o'sha Nexiani sekin kiraga firmadan ishdan chiqib turib, kirakashlik qilganmiz endi. Birinchi non ishlab chiqarish yo'lga qo'ydik. Samarqand nonini ko'rib turganingizdek, Tojikistonda kulchasi, fatayer deymiz, 5-6 xil assortiment qilib o'zimiz tandir qurib, boshqa qilib non ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Novoxona ishga tushib, ancha ishlar oldin ketdi. Xudoga shukr, yaxshi bo'ldi. Bu yerda bu ishlar ketdi. Keyin sekin-sekin mana shu o'tirgan yerimizda yerini sotib olganman. 4 sotuq yer ko'p katta emas. Lekin bizga yetadi shu 4 sotuq yer ham unumli foydalansak 2 sotuq ham yarar ekan. O'zimiz Toshkent qazisini bilasiz. O'sha qazini hozir ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz. Qazi qiyin narsa-yu. Endi qiyini hamma narsani iloji bor. Qayerdan olib kelyapsizlar? O'tisini bu yerda iloji bo'lmasa kelyapsizlar ishda. Ha, o'tni bitta o'zimiz soyimiz bu, nima bor? Bo'yni bor, o'zimizni o'zbek bolalar ishlashadi. Keyin ko'pi nima Penzadan keladi. Penzada tatarlar yashashadi. Tatarlar ham musulmon. O'zimizcha qilib halol qilib so'yishadi otlarni. O'zimiz boramiz yoki ular keladi. Mana Abdulaziz qazidan olib kelmaysanmi? Keyin o'shetda uyda tayyorlanganmi? Ha, uyda. Endi uy desa odamlar haliga nima deydi? O'zini kuchnisini tushunadi-yu, bizning uy sharoitida. Uy sharoitida tayyorlangan narsalar. O'sha uy sharoiti bizniki endi kichik biznes hisobga. Uy desang, odamlar uyda qilar ekan, kuchnisida o'tib, o'zini kuchnisida qilar ekan deb o'ylash mumkin. Lekin proizvodstvo desang, bitta yashaymiz, ikkinchi qavati uy. Endi birinchi qavatini производство qilganmiz, ishlab chiqarish, hamma sanitar normalarga javob beradi. Ruslar uncha qazi yemaydi-ku, yermikan? Yo'q, ruslar ham shunaqangi odamlar bor-da, menga naturalni narsa bergin dedi. Yoki musulmonlar ko'p. Musulmonlar ko'p, musulmonlar ko'proq oladigandir balkim, lekin buni ham o'zini yeydigan odamlari bor. Bir xil tushunmagan odam ot go'shtini yeb, otni ham so'yadi, nima deb rahmat deb qolar ekan-da, men aytdim, endi so'yilishga buyurilgan narsa. Suhbatni shu yerda to'xtatib, qazi sexiga sayohat qilamiz. O'zimiz mahsulot, o'zimiz markirovka qilamiz, o'zimiz pishiramiz, o'zimiz hammasini o'zimiz tayyorlaymiz. Ataylab bu go'shtni suyakdan ajraladi. Undan keyin 3 sutka marinovka qilib qo'yamiz. Marinovkasiga faqat tuz, zira, tamom, boshqa narsa ishtirok etmaydi. 3 kun marinovka qilib qo'yganimizdan keyin vaqti-vaqtida aralashtirib turiladi. Masalan, xolodilnikda saqlanadi. Undan keyin ichakka solib, ichakka o'zimizning maxsus ahvolimiz bor. Go'sht terilib turganda keyin joylanadi ichakka. Mana bu xonada boya aytganimdek go'shtni abzalga qilamiz, suyakdan ayiramiz. И чандырны оттошаймыз. Мен әлбәттә азы оша жараян азы әлеткә чыккан. Бу от гоша. От дисәгә кап топ түшүнләде, ләкин отмас той гоша дибез. Без аны тойды гоша, җа яш, ал минермәгән, эшләмәгән яш гошта. Мен әлбәттә уже кесилгән халаттагыз. Казыга мос кып кесилгән һәммәсе. Ичидә бронтан чандыры юк. Хакыкый гоша. Nasıl bu bugünden keyin ben bu savrimeni ne dedi? Tema kamera. Bitti. Hem düd veriş mümkün, hem bu veriş mümkün. Bizim fotoğraflarla kımaklığında nasıl var? O zaman nasıl var? Bitti pişkenden keyin ya ben bir arama baktı. Ben öz yürüdü yani nasıl var? Çıkardı. Ha. Yürüp çıkardı da bir dakika oturup keyin bu duş. Duş diyoruz. Haliga mahsulot sifati buzilmasligi uchun tezda sovutish kerak. Tezlik, zudlik bilan sovutish kerak. Suv bilan bitta
çayıp taşıladı. İlhamı ventilatör. Tepede ventilatör. Bitki ilhamız bir pasta soğuydu. Nasıl bir pasta soğuydu? Soğuyandan ki sırası upakof kırıp, vakum kırıp. Halalın kırıkladı. Ben bitti ama kendilerimiz. Görüşünüz maşit tutturadı. Minus 18 kırışkaya korkamam. Çaballa kalışız gelmez. Doğalıkımız maşit tutturadı. Ana görüşler. Hamması boynuza soyulgan. Buna dedi, veteriner körigidan o'tgan, mana pechatlari bilan oliy sifat go'sht. Bunaqa go'sht ishlatmaymiz. Hamasi zo'r. Bu yerda ham bor, endi ochsa sovuq. Sovqatib qolasizlar. Sir bo'lmasa, mana shu biznesga qancha pul tikkansiz? Endi bu biznesga qancha tikkanimni hozir men kalkulyatsiya qilib chiqqanim emas, lekin chiqilib 10 yildan beri qilgan mehnatim, mana shu qo'ygan uyim, korxonam, mana shu asbob-uskunalar ancha-muncha pul ketgan lekin. Lekin bu bilan nima deydi, haligi yosh tadbirkor bo'laman degan, ishlayman degan yigitlarga bu qo'rquv bo'lishi kerak emasda. O, men bu butoqqa qachon yetib boraman ekanman desangiz, hech qachon yetib bormaydi. Mana shu tog' mana yonimda ostida, men hozir boraman shuning oldiga deb maqsad qo'yib, mana shunaqa qilib ishlash kerak. Mana shunaqa qilib ishlaganmiz, mana shunaqa tinga qo'yib yiqqanmiz. Olganmiz hammasi olguncha pul turmaydi. Qimmat narsalar, qimmat savolni amalini yana kelajakda bundanda ortiqroq, bundanda nima deydi, yangi texnologiyalarni ishga sol. Harakatimiz yo'q emas. Qilamiz xudo xolos shu narsalarni. Ma'lum bo'lishicha bu yerda faqat qazi emas, non qatlamalar ham tayyorlanar ekan. Novoyxonada ish qizg'in. Ikromjon kuniga o'nlab qop non yopish, do'konlarga tarqatish jarayonlari haqida gapirdi. Sexlar shovqin bo'lganligi sababli suhbatni uning ishxonasida davom ettirdik. Nonlar Samarqandda katta bo'ladi, bu Rossiya sharoitiga moslangan. Xuddi shunaqa, kichkina qilamiz. Katta nonlarimiz ham bor, lekin kichkina. Endi bu yerda ko'pchilik oilalar yashashmaydi-yu, to'g'risi bir kishi bo'lib yashashadi-ku. Boshida katta qilgandik, biz ham bu standartni buzmaymiz, mana shu pulni boshqasini qilmaymiz deb o'zimiz asa ahd qilgandik, lekin u to'g'ri emas ekan. Vaziyatga qarab o'zgartirish kerak ekan. Ko'p aytishadiki, Samarqand nonini boshqa joyda qilsa o'shanday chiqmaydi deyishadi. Qanday chiqyapsan ekan? Endi buni hali yeb ko'rgan odamlar baho beradi-yu, lekin harakat qilyapmiz o'xshatishga. Endi 100% chiqmas ekan haqiqatdan bu bor narsa. Lekin 90%, 95%ga yarasha qilsa bo'lar ekan. Ana shu siri nimada? Boshqachaligini siri nimada? Boshqachaligini siri nimada desam? Odamlar havoda ekan, unda deydi-yu, yo'q. U peshona terida. O'zimizda qo'lda qilinadi, hamma narsa qo'lda qilinadi, ishlov qo'lda beriladi. Olovlar ham haqiqiy. Haqiqiy degani o'tinda qilinadi. Men masalan biz qilganimiz birinchi tokda edi, tandirimiz tokligida, hozir gazlik. Endi o'tinda qilish uchun bizda ehtiyoj yo'q. O'sha agar o'sha ehtiyojdan kelib chiqib bo'lar ekanmi deymanda, shu narsalar ham masalan biznikini endi nima deydi? Porosti deydi o'zchasi, porosti. Sal ichi yumshoqroq, ko'pirganroq nonni xohlar ekan bu yerda. Va Samarqandda haqiqiy nonni masalan, rosa xamiri qattiq. Zich. Masalan, visi og'ir, o'zi kichkina bo'lsa ham visi juda og'ir keladi-da. Bu yerda nonni xohlashmadi. Chunki hazm qilish olmaz agar bu yerda odamlar tashqazonda, yomon bo'lar ekan. Rus klientlar ham bor-da, вот это попробуйте, это хороший, очень вкусный хлеб desam. Берімді таныш өзі, бір ойдан кейін, «Почему хлеб не берется, не понравился, что ли?» деса, мәне дейді, «А я еще кушаю этот хлеб, бір айдан бері я тебе біттен алды». «А сколько вы кушаете?» деса, «Один кусочек, ломтичек хватает мне на один день» дейді, «У тебя сытый такой хлеб» дейді, шумы ошам. Кейін, алеге нонды пөрісті қып, сал қазым болшы, осам болады деген дәрежеге. Men qopqog'idan qaraganimda halol luqma deb yozilgan. Halol luqma. Bu firmani nomi bu nima? Bu bizni brendimiz. Brendimiz. Endi bizniki hozir biznesimizni nima desam, balkim boshlang'ich sahifasidir. Endi sekin-sekin nima deydi? Rivojlantirib, mana
McDonald's birdan McDonald's bo'lib ketgan emas, yoki KFC deymizmi, boshqa nimalar bor-ku, buni tanigan nimalar. Bu ham bitta brend bo'lsin-da, bizniki nima uchun halol luqma deb qo'yganimizdan maqsad, buning ichiga ko'p narsa kirib ketadigan narsa, yeyiladigan. Bu nonimiz ham bor, qazimiz ham bor. Ikromjon o'zbeklarning ishbilarmonligi ikki davlat uchun ham foydali bo'lishini, Rossiyada o'zbeklarni hunarmand, tadbirkor xalq deb tanishini istashini aytadi. Mana bu yerdagi yangilik, yangi texnologiyalarni bu yoqqa olib borishimiz kerak. I o'zimizda bitta qilish iloji bo'lmagan narsalar, bitta yo'nalishlar bu yoqqa olib kelish kerak. Bu nima deydi? Ish bu ikkita davlatga ham juda katta foydada. Masalan, hozir masalan nomi qiladigan ishimiz mana bu davlatning iqtisodiyotiga hissa qo'shyapmiz. Bitta ishlab chiqarib, necha yuztadir odamni nom bilan ta'minlaymiz. Ishchilarimiz o'zimizdan kelgan, ishchilarimiz masalan 8 kishi, 10 kishi ishlasa, bular oylik oladi, pul boradi o'zingizga. Bu yo'q ham foyda, bu yo'q ham foyda. Maqsadimiz shu bizni o'zbeklarni ko'cha supuradigan odamni tanimasin-da, ha, u o'zbek, vatakiy, vkusniy deydi.